Temiya. Nima deysan? Ichimda qandaydir g'alat narsa borga o'xshaydi. Bu tobiy. Hozir to'xta. Himoyachilarimizni chaqiraman. Aha. Yaxshi. Xo'p, menda yangilik bor. Biz uni himoya qilishimiz kerak, chunki bu chaqaloq. Oh, chaqaloq. Yoqimtoyligini qara. Menga juda ham ko'p gormonlar kelyapti. Yurtir bandligini yurgizishni erinyapman, to'g'risi. O'zimni g'alat his qilyapman. Bu qadlar chiqib ketguday turibdi-da. Vahima qilmanglar. Ushlab turmasdan chiqarib yuboringlar. Yana hammasi o'zingizga tushadi. Ikkinchi trimestr. Oy, oshna. Sal surisang-chi, bizga ozgina joy kerak. Nafas olish qiyin bo'lib ketdi-yu. Mana biz bolalar, chaqaloq. Bu chaqaloq juda ko'p narsa so'rayapti. Men qon hajmini va qizil qon hujayralari sonini oshiraman. Ey, miya, bizga temir kerak, juda ham. Yo'q, bera olmayman. Temir yo'q. Chaqaloqimiz hammasini yeb bitirdi. Yo, xudo. Bu hamma qonni haydab berishni o'zi bo'ladimi? Voy, gemiyalarni qismasligini iloji bormi? Bo'lmasa hammamiz muammo tagida qolamiz. Qornim ochdi, bolalar. Menga go'sht. Onamga esa suyagi. Mayda. Ups. Ushlab qololmadim. Bunaqa qilinchda tutirishni imkoni bo'lmayapti. 3-chi trimestr. Voy. Voy. Bu yerda yashash mumkin emas. Meni ochma. Lekin to'g'ri his qilyapman. Ey, hayringni bergurlar, tomirimni ezma. Boshimdan yotdi. Qo'rqib ishlamayman. O'lib qolaman hozir. Qo'shnilar. Bo'lmas bo'ldi. Pastga tushayotganga o'xshayapti. Xo'sh, do'stlarim, meni vaqtim keldi. E'tibor uchun katta rahmat. Endi men borib onamni tashqarida joniga tegaman. Bir shuncha. Keng joy bo'lsa yaxshi-da, barmi. Behijolat ushlab turish ham, tinimsiz ishlashni ham keragi yo'q. Qanday go'zallar. Hey, miya. Oldingi safar ichimda g'alat narsa bo'lgan esingdami? Nimaga edi? Yana bittasi paydo bo'ldi. Nooo!